U перчатка ni ishlatib bilgan odam, buni mazasini bilgan odam maza qiladida. Bu haligi yengilligi, o'ngligi masalanda buni yaxshi ishlatib olsangiz, juda oson narsa, variantda bu. Assalomu alaykum. Biz Bishkekdamiz. Mijozimizga bir emas, to'rtta uskuna o'rnatib bergan edik. Hozirda uskunalarni ish faoliyatini nazorat qilgani keldik. Mijozimizga bergan uskunalarimiz присадка, кромка hamda arra uskunalari. Mana перчатка ni ishi ko'ringlar, masalan, vazni ichida o'tirib, tayyor deyishaveradi. Сборка qilishda bu unaqa bilmaydi odam, undoq qilib отвертка qilib qo'yadigan ishimiz holatda. Odam buni qo'lni ishlaydigan bo'lsa, u свердло kerak, u narsa kerak, chizish kerak, shuncha vaqt oladida. Bunday tем более объемda bir 2 soat, 3 soatda bir 2 narsa chiqadi. Объем ishlasa.